O'zbekiston Respublikasi Prezidenti matbuot xizmati xabariga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan, Qozog'iston Respublikasi Prezidenti Qasim Jomart To'qayev 2019-yil 14-aprel kuni 2 kunlik davlat tashrifi bilan mamlakatimizga keladi. Davlat rahbarlari Qasim Jomart To'qayevning Qozog'iston Prezidenti lavozimiga kirishganidan ilk bor uchrashadilar. Tor va kengaytirilgan tarkibda o'tkazilishi rejalashtirilgan muzokaralarda ikki tomonlama do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlarini yanada kengaytirish istiqbollari muhokama qilinadi. Siyosat, savdo iqtisodiyot, investitsiyalar, transport kommunikatsiya, madaniy gumanitar va boshqa sohalardagi o'zaro hamkorlikning ustuvor yo'nalishlari ko'rib chiqiladi. Prezidentlar mintaqaviy hamkorlikni mustahkamlash hamda xalqaro ahamiyatga molik muhim masalalar yuzasidan fikr almashadilar. Davlat rahbarlarining qo'shma bayonotini qabul qilish, shuningdek, mamlakatlarimiz o'rtasidagi ko'p qirrali munosabatlarni rivojlantirishga qaratilgan ikki tomonlama hujjatlar to'plamini imzolash ko'zda turgan. Prezidentlar qo'shni qardosh mamlakatda muvaffaqiyatli yakuniga yetgan O'zbekiston yilining mantiqiy davomi bo'ladigan O'zbekistonda Qozog'iston yilining rasmiy ochilish marosimida ham ishtirok etadilar. Mazkur yil tadbirlari Qozog'iston san'at ustalarining konserti bilan boshlanadi.